Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yana xudo xohlasa, navbatdagi ishlarimiz ham установка tayyor bo'ldi 100%. Bu yarma ikki variantimiz. Bir ikkilik list, dayo краска, dayo лак, мокрый цвет bo'ldi. Bandarabdida yarma eshigimiz. Xudo xohlasa, bugun xasarasi установка qilinadi. Установка jarayonlarini ham uyda hozir aytib tashlab o'tamiz. Ko'rib baho berib boraverasizlar. Bantrabdina katta darvozalarimiz. Bular ham bir ikkilik list. Bular shivler. Bular ham 100% краска tayyor bo'ldi. Ustlarini boshi bo'lib keniz olib chiqqan. Shunday xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat etaverasizlar. Tamam, ishlar bilan hayit imkoniyatlarimiz. Nechun gap tushadigan ishlarimiz ular. Bantrabdina bir darvozamiz. Bu 100% краска tayyor. Nechun gap tushilinib, краска uriladi, мокрый цвет bo'ladi. Bam xazarasi установка qilinadi. Telar shivler. Har xil stil, har xil dizaynda ishlab turibmiz. Shunday xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat etaverasizlar. Установка, доставка xizmatlarimiz Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab бесплатный. Ko'rib xabar boraverasizlar. Qolgan dizaynga chiqarib beramiz.